Assalomu alaykum aziz obunachilar va kanalimiz mehmonlari. Barchangizga xush kelibsiz deyman. Kanalimiz obunachilarining soni kundan kunga kengayib bormoqda. Bu menga kanalimizning foydali ekanligi haqida darak beradi. Bundan tashqari, oxirgi paytlar kanalimizga komplimentlar va ko'plab shirin so'zlar kelib tushyapti. Bu komplimentlarni o'qish nihoyatda yoqimli va maroqli. Barchangizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Barchangizga xush kelibsiz deyman va kanalimizga kelib qo'shilayotgan yangi obunachilar uchun o'zimni tanishtirib o'tsam. Ismim Dildora Jumanova va men ichki qarama-qarshiliklarni tizimli bartaraf etish mutaxassisiman. Azizlar, bugungi videoda men sizlar bilan kuzatuvchanlik haqida gaplashmoqchiman. Nima u kuzatuvchanlik? Kuzatuvchanlik bu o'zimizga tashqaridan nazar solishdir. O'tgan safargi videolarimizning birida bola pozitsiyasining ko'rinishlaridan biri bo'lmoq, xafa bo'lish va arazlash haqida gapirgan edik. Agar videoni ko'rmay qolgan bo'lsangiz, uni mana shu video ostida biriktirib o'tamiz. Hozir esa videoni boshida aytib o'tilgan kuzatuvchanlikka kelamiz. Hozir dunyo nihoyatda shiddat bilan rivojlanyapti. Hozirgi informatsion oqimni to'sish juda ham qiyin bo'lib qoldi. Hamma narsa bizning e'tiborimiz uchun kurashmoqda. Televizor deysizmi, oddiy ko'chadagi posterlar deysizmi, internetni-ku umuman to'sib bo'lmay qoldi. Ilgarilari bu bilan bir kurashning balki imkoni bor edi, ya'ni telefonlar u qadar ommaviy emas edi. Hozir deyarli hammani qo'lida telefoni bor, telefoni bor odamni qo'lida esa interneti bor. Internetdan tinimsiz bizga har xil ma'lumotlar kelib turibdi. Mana shu ma'lumotlar albatta bizning diqqatimizni tortadi, bizning balansimizni, ya'ni muvozanatimizni hamin qadar buzadi. Kuzatuvchanlik bizga nima beradi? Kuzatuvchanlik bizga ayni damda bo'lishga yordam beradi. Qanday qilib? O'zingizga tashqaridan nazar solish orqali o'zingizni kuzating. Oldingizga kelayotgan vazifalarni, hodisalarni qanday uddalayapsiz? Qanday yechayapsiz? Qanday hissiyotlarga yoki qanday reaksiyalarga turtki bo'lyapti? Mana shu narsalarni kuzatish orqali o'zingizning xarakteringiz haqida ko'p narsalarni bilib olasiz. Azizlar, bu galgi video ham sizlar uchun foydali va manzur bo'ldi deb ishonaman. Kommentariyalarda kuzatuvchanlik haqida sizning fikringizni kutib qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.